Bolaga oson pul topishni o'rgataman. Ketdik. Bolalar kerak onam ish qilyapti ekanlar. Hozir men onamdan so'rayman. Ona hozir sizga yordam beraymi deyman, onam yo'q dedilar. Ana shu paytda men pul so'rayman. Qarab tushundinglar-ku. Onajonim mehribonim kelmoqda dedim, yordam beraman. Неожиданно. Mazza qilmayaptimi? Kel. Yo'q. Mayli. Jonim bacham, birinchi navbatda bir rakvina pastida bor. Ularni yuvasiz. Ikkinchi navbatda bir tog'oracha kir bor o'g'lim. Uchinchi navbatda eng yaqin do'stingiz pilisos bor-ku, shuni qo'lingizga olasizda, oshxonadan tortib, o'g'lim, mehmonxonadan tugatasiz, hamma joyda pilisos qilasiz. Ha, o'g'lim, asosiysini aytmayman sizga. Qo'ylarga ovqatam esdan chiqmasin, ha? Tavuklarga don-don deganlardek. Mengacha damlaman bacham. Telefon ko'ring. Da choyam damla. O'xshamadi. Azizoy